Elitni mahallada joylashgan fayzli o'zbekona hovlimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz uyimiz eshonguzar Right Center, obod mahallasi nurhayot 4 ko'chasida joylashgan to'rtu sakkiz 6 ta xonadan iborat uyimizni atrofida maktab bog'cha supermarket hamma sharoitlari bor katta bozorlarga ya'ni abu saxiy ippodrom va Bekbaraka bozorlariga ham yaqin joyda joylashgan mahallamiz yaqinda yangi asfalt qilingan o'zi bu mahallani ko'pchilik biladi Elitni mahalla hisob lanadi uyimizni tashqarisiga bitta mashina qo'ysanglar bo'ladi uyimizni tashqarisiga chiroyli qilib зеленый zona qilingan mevali daraxtlar tayyor ekilgan uyimizga sifatli chiroyli temir darvoza o'rnatilgan uyimizni tashqi fasadiga bo'lsa traversin ishlatilgan hozir endi men sizlarga hovlimizni ko'rsatib o'taman hovlimizga kirishimiz bilan darvoza xonamizda joylashgan darvoza xonamizda yopiq holatda hovlimizni ichigacha bemalol 5-6 ta mashina sig'adi uyimizga kirishimiz bilan to'rimizda tapchanni ko'rishingiz mumkin yoz issiq kunlarda dam olib ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan uni yonida bo'lsa shunaqa ochiq ayvonimizda joylashgan bu yoqqa ham tapchan qo'yib yoki stol stulda oila davrasida televizor ko'rib dam olib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi uyimizda gaz svet suv hamma sharoitlari bor kanalizatsiya gacha ulangan hovlimizni ichida ham shunaqa chiroyli зеленый zona qilingan mevali va manzarali daraxtlarni ham ko'rishinglar mumkin hovlimizda binolarimiz ikki qismga ajratilgan uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda asosiy binoyimiz joylashgan bu 4 ta xonamiz bor kirishimiz bilan chap tomonimizdagi binoyimizda bo'lsa 2 ta xonamiz joylashgan uyimizda bitta oila mazza qilib yashasa bo'ladi hovlimizni buyoq burchakdan ham ko'rinishi bu yoqdan bo'lsa podvalga tushsa bo'ladi binoyimiz g'ishtdan ko'tarilgan uyimizni ichki fasadi ko'rib turganinglardek emulsiya qilingan binoyimizni tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan hozir endi man sizlarga mana shu asosiy binoyimizni ko'rsatib keyin uyimizga kirishimiz bilan chap tomondagi binoyimizni ham xonalarini ko'rsatib o'taman bino uyimizga kirishimiz bilan bu yerda прихожаяmiz joylashgan o'ng tomonimizda hollimiz joylashgan oila davrasida повседневный dam olib o'tiradigan xona qilingan hamma xonalarimizga faqat mana shu hollimiz orqali kiriladi bu yerda bo'lsa oshxonamiz joylashgan uyimiz ko'rib turganinglardek chiroyli qilib ta'mirlangan devorlarimizga sifatli aboylar yopishtirilgan bu yoqda детская спальняmiz joylashgan bu xonamizni oynasi ko'chaga qaragan hamma xonalarimizda sifatli romlarni ko'rishinglar mumkin uyimiz ko'rib turganinglardek yashash uchun tayyor bu yoqda ham спальня joylashgan bu yoqda bo'lsa родительская спальняяmiz joylashgan bu yoqda общий санузел joylashgan hozir endi sizlarga uyimizga kirishimiz bilan chap tomondagi binoyimizni ham xonalarini ko'rsatib o'taman bu binoyimizga kirishimiz bilan ham bu yoqda прихожаяmiz joylashgan chap tomonimizda zalimiz joylashgan bu xonamizni ham oynasi ko'chaga qaragan kirishimiz bilan to'rimizda umumiy санузелz joylashgan bino uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda ham повседневный oila davrasida dam olib o'tiradigan xonamiz joylashgan O'zingizlarning xohishingizga qarab yotoqxona qilib ham foydalansanglar bo'ladi bu xonamizning oynasi hovliga qaragan Juda ham foydali xonadon uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi Uyimizga yoqqan bo'lsa layk bosinglar shunaqa o'zbekona hovli qidirgan do'stinglarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar